Assalomu alaykum, o'rtoqlar yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, joningizlar sog'mi? Yangi video chiqardim hozir, mana kirib ko'rsanglar bo'ladi. Takoy storiesga qo'yib yuboradigan tema bo'ldi. Yaqin o'rtoqlaringizga tashlab qo'yinglar, repost qilganlarni obязательно kirib, men like bosib chiqib ketaman. Joningizlar sog' bo'lsin, yaxshi kayfiyat, negativ yozmanglar faqat. Iltimos, hazilni tushungan tushunadi, tushunmagan o'zi biladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, sog'lig'ingiz bor sizga. Qaysi kasb egalari bir-biriga o'xshaydi? Dastavchik bilan ginekolog. Nimaga aynan dastavchik bilan ginekolog? Endi ikkalasida ham ko'rmoq bor, yemoq yo'q.